Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 7 aprel 2025 yil. Navbatdagi motorolimiz Paxtavodga, Ravshan akaga. Aka, motorol ma'qulmi? Qulluq bo'lsin. Ko'rib tanlab keldingiz a? Yaxshi kunlaringizda xizmat qilsin. Motorollarimiz mana Damas diska balonda, samosval, ruchkalar isiydi. Akamizga mana buyurtma nimasida oldi torpeda qo'yilgan, chip tushadigan magnitofonlari bor. Ramalarimiz 10 ga 5. Borti baland, 80 santimetr. Yumshoq bo'lishi uchun yukka Damasni diska baloni. Без камер. 220 ga 130 bortlik. Задний мост lari katta, orqa тяга lari bor, yuksiz yurganda orqa tashamaydi. Enshalari katta, ресор, amortizator, prujinalari bor. Yukka juda moslashgan. Motorollarimizni har xil turdagilari bor. Samosval, без samosval, radiator, без radiator, kabina, без kabinalilari. Motorollarimiz kerak bo'lsa, murojaat qilaverasiz.